G'azzada qurbonlar soni ortmoqda. Jabrlanganlar Bulga markazidagi Al-Aqsa kasalxonasiga olib kelingan. Bu Isroil tinch aholi qochish kerakligini aytgan hududdan tashqarida. Ushbu jabrdiydalar qayerlardan kelgani noma'lum. Ammo nobud bo'lganlar va yaralanganlarning ko'pchiligi bolalar. Ba'zi tasvirlar ko'ngilni xira qiladi. Biz tong yorishgandan beri shu yerdamiz va shifoxona hovlisi jasadlar bilan to'ldi. Bunga qo'shimcha sovutgichlar ham jasadlar bilan to'la. Ularning soni shu qadar ko'pki, o'liklarni o'rash uchun kafan yetmaydi. Isroil havo hujumlari 7-oktyabrdagi qirg'inlarga javoban va Hamasning strategik mavqelariga qarshi deyiladi. Ular G'azza bo'lgasining ayrim qismlarini yer bilan yakson qilishdi. Bunday portlashlar, deydi falastinliklar, yoppasiga qilinayotgani bois minglab qurbonlar bor. Hozircha bo'lgadan hech kim chiqmayapti. Biroq kecha Misr bilan chegaradan 10 dan ortiq yordam yuk ulovi oziq-ovqat va tibbiy yordamlarni olib o'tgan. Ko'mak ortilgan ilk 20 ta ulov shanba kuni yetkazilgandi. Ammo Birlashgan Millatlar tashkilotining ta'kidlashicha, 2 milliondan ortiq insonni ta'minlash uchun kuniga 500 ta yuk ulovi kerak bo'ladi. Bizning manbalarga ko'ra, infratuzilmaning 30% allaqachon vayron bo'lgan. Birlashgan Millatlar tashkilotining bildirishicha, Isroil bomblardan janubga qochayotganlarning ko'pchiligi hozir yana G'azza shimolidagi uylarga qarab ketishmoqda. O'qqa tutilayotgan insonparvarlik vaziyati o'ta og'ir bo'lgan hududga. Ba'zi odamlar muntazam ravishda insulin qabul qilmasa o'ladi. G'azoda 50 ming homilador ayol bor. Ular omon qolishi uchun suv kerak. Ammo vaziyat yanada yomonlashadigan. Havo zarbalari orqali maqsadga erishilgandan so'ng, minglab Isroil askarlari, tanklari va og'ir zirhli motorlari quruqlikdan keyin ko'lamli hujumlarga tayyorlanmoqda. Isroil Hamas yo'q qilinishi uchun shunday qilinishi kerak deydi.